Xalva şahrını 3-cü sektor hududunda joylaşgan Guliston mahallasida obod xonadon, obod ko'cha, obod mahalla mezonlarini joriy etish, hudud infratuzilmasini yaxshilash, aholi bandligini ta'minlash borasida keng qamrovli ishlar amalga oshirilmoqda. Shu jumladan mahallada elektr energiyasini yaxshilash borasida qator ishlar amalga oshirilmoqda. Hozirgi kungacha 120 ta yangi beton ustunlar o'rnatildi, 45 ta eskirgan simyog'ochlar yangilandi. Bundan tashqari 2 kilometrga yaqin elektr uzatish tarmoqlari ta'mirlandi, 1 kilometr elektr uzatish tarmoqlari yangidan o'rnatildi. Bundan tashqari 300 metr ichimlik suv quvuri yangidan yotqizilib, 8 ta xonadon toza ichimlik suvi bilan ta'minlandi. Atrofni obodonlashtirish ishlari borasida ichki ko'chalarda 10 kilometrga yaqin latoklar tozalanib, chiqindilar olib chiqib ketildi. Bundan tashqari daraxt va butalarga shakl berildi. Hozirda aholi muammolarini aniqlash va hal qilish borasida ishlar amalga oshirilmoqda. Bu bo'yicha mahalla yettiligi bilan birgalikda aholi xonadonlari xatlovdan o'tilmoqda. Shu yerda aytib o'tishimiz joizki, Guliston mahallasi Xiva shahridagi eng katta mahallalardan biri hisoblanadi. Guliston mahallasida 2000 dan ortiq xonadon, 10500 dan ortiq aholi istiqomat qiladi. Xatlov natijasida xonadonlar 4 ta toifaga ajratildi. Jumladan birinchi toifa ijtimoiy holati yaxshi bo'lgan obod xonadon deb 1860 ta xonadon kiritildi. Shuningdek, ijtimoiy holati yaxshi, imkoniyati mavjud, biroq moddiy texnika bilan ta'minlash, zaruriy materiallarni olib berish bo'lgan xonadonlar esa 122 tani tashkil etdi. 3-chi toifaga o'rta sharoitdagi xonadonlarga toifasini kiritildi. Bu 24 ta xonadon kiritildi. Shuningdek, o'ta og'ir sharoitda yashayotgan 17 ta xonadon kiritildi. Bularga hozirda 4 ta toifaga ajratilib, shu 4 ta toifaga kiritilgan.